Assalomu alaykum kanalimizning aziz kuzatuvchilari. Oila uchun serialning ashaddiy muxlislari. Oila uchun serialning keyingi qismlarini sizlarga taqdim etamiz. Bizdan uzoqlashmang. Bu qism haqiqatan ham juda qiziq, ajoyib va g'aroyib bo'lishi aniq. Ustoz, ochiq dars bo'lishi. Bunda hamma rasmlar ko'rgazmasida qatnashishi kerakligini aytadi. Shunda o'g'iljon xursand bo'lib ketadi. Ustoz, rasmlar va filmlar bu mening uchun dedi. Ha, bunga shubham yo'q dedi o'g'iljon. Ishonishing mumkin dedi. So'ng, ustoz, agar juft-juft bo'lib ishlasak nima deysiz dedi. Men qarshi emasman, muammo yo'q. Do'stlaring nima deysharkan bunga dedi. Shunda durib ham, ha, biz ham qarshi emasmiz dedi. Unda o'g'iljon, sen o'zingga juft tanla, o'zingga sherik tanla dedi. Shunda Umar hazillashib, kim ekan ha o'sha inson dedi. Shunda o'g'iljon Xariga tomonga qarab, bu mening Wonderfulim dedi. Temamiz esa dunyoning 8-chi o'g'iljoni va 1-chi Xarikasi bo'lsin dedi. So'ng Xarika uzoqdan turib unga o'pich jo'natadi. O'g'iljon, tovba astag'firulloh, g'alati bo'lib ketyapman dedi uning bu harakatlaridan. So'ng o'qituvchi, mayli qabul qildik, ma'qul. Susem, sen kimni tanlaysan dedi. Susem, agar qarshi bo'lmasa Umarni tanlayman dedi. Umar, yo'q, qarshiligim yo'q dedi. So'ng Susem, mavzuyimiz tuyg'ular bo'la qolsin dedi. Tuyg'ularmi dedi Umar unga qarab. Pushaymonlik, shunga o'xshash bo'ladimi ustoz dedi. Ustozi, ha bo'ladi dedi. Berk, senchi dedi. Berk, men IBK bilan birga bizning mavzuyimiz Istanbul ko'chalari bo'ladi dedi. IBK hayron bo'lib, nima endi Istanbul ko'chalarida suratga olib yuramizmi dedi. Berk, yo'q, yo'q. Sen mashinada o'tirasan, men esa suratga olaman dedi. Asiya, senchi dedi. Duruk Asiyaga qaraydi. U Durukni tanlaydi deb o'ylaydi, lekin Asiya Kanni tanlaydi. Agar norozi bo'lmasa Kan bilan juft bo'lmoqchiman dedi. Kan, yo'q, hech qanday qarshiligim yo'q, roziman dedi. Lekin men mavzu topa olmadim, senda biror bir taklif bormi dedi Asiya. Shunda Kan o'ylab turib, mayli mavzuyimiz portretlar bo'la qolsin dedi. So'ng sinfdagi ikki qiz, biz birgalikda sherik bo'lmoqchimiz, mavzuyimiz minoralar bo'ladi dedi. Shunda ustoz, mayli, qabul qildim dedi. So'ng bu yerda Duruk va Tolga qolishyapti, ular endi birgalikda bo'lishadi dedi. Duruk asta ortiga qaraydi, u Tolgaga qarab. Sen bilan birga ishlash men uchun juda ham yoqimli dedi. Shunda Tolga, bizning mavzuyimiz yaxshilik va yomonlik bo'ladi, ustoz bo'ladimi dedi. Zeroki do'stlarimiz buni juda ham yaxshi ko'rishadi dedi u kinoya bilan. Shunda ustoz, bunday tortishuvlaringizni to'xtatishingiz kerak dedi. Dars tugagach Asiyaning oldiga Duruk boradi. Asiya, men turganda nima uchun sen Kanni tanlading dedi. Axir biz sevishgan edik. Biz ayrildik degani butunlay bir-birimizdan yiroq ketdik degani emas-ku dedi. Ha, to'g'ri, men bir-birimizdan yiroq ketishimizni xohlamayman, lekin sen bilan oxirgi marta dars tayyorlaganimizda qancha muammolarga duch keldim. Men ham mehnatkash, harakatchan yigit bilan juft bo'lishni xohladim dedi. Asiya xonim, aytib qo'yay, mening bahoyim ham 83.5, xotirlatishni xohlayman dedi. Duruk, nimaga sen mendan hisob so'rayapsan dedi Asiya. Chunki sen meni xafa qilish uchun akamni tanlading dedi. Shunda Asiya, u sening akang bo'lsa, mening sinfdoshim, shuni esdan chiqarma dedi. O, naqadar go'zal, naqadar yaxshi dedi Duruk asabiylashib. Umid qilamanki, sizlar eng kam balni olasiz dedi u Asiyaga qarab. Naqadar zerikarli akam bilan yaxshi suratlar olgin deb tilak bildirib ketadi. Uning ortidan Asiya qarab, rashkchi dedi o'ziga o'zi. Umar va Jamila qahvaxonada suhbatlashib o'tirishadi. Umar Jamilaga Metey va Tolga o'rtasida bo'lib o'tgan janjalni, uchta yigitlar o'rtasida janjal bo'layotganda u o'rtaga tushib ajratmoqchi bo'lganini aytadi. Shunda Jamila, "Yo'q, u menga seni urdi" deb aytdi. O'sha payt men unga ishondim, kechir meni dedi. Zotan sen uni itarib yuborgan holatingni ko'rgan edim dedi. Shunda Umar, "Yo'q, uchta yigit urayotgan edi. Men ularning qo'llaridan Tolgani oldim." So'ng u menga nima uchun aralashyapsan dedi. Shundan so'ng men uni itarib yuborib ketdim dedi. Sen do'konda bo'lgan voqealarni ham bilasanmi? U do'konga kelib barcha narsalarni buzib tashladi. Mazlumog'a uyini sotib, u qarzlarni to'lab ketdi. Bular haqida bilmaysanmi dedi. Jamila o'ylab turib, demak, Metening ham gaplari to'g'ri ekan dedi. Metey bu mening xonada birga yashaydigan dugonamning yigiti. Uni ham to'g'ri urgan ekan. Lekin men bu gaplarga ishonmagan edim dedi. Uzr so'rayman sendan Umar, senga ishonmaganim uchun dedi. Umar, uzr so'rashni hojat yo'q Jamila, faqatgina shu yigitdan uzoq tursang bo'ldi. Tolga nihoyatda ayyor va yolg'onchi inson dedi. Shu vaqt u yerga Tolga kelib qoladi.
U Omer bilan birgalikda o'tirgan Jamilani ko'rib jahli chiqadi. Jamila, bas qil bu yigit bilan gaplashishni, gaplashma deydi. Omer hozir ularning o'rtasidagi muammoga aralashgisi kelmaydi va u yerdan turib ketadi. Jamila esa, "Bo'ldi, to'lga gapirma, men seni ortiq eshitmayman. Bir og'iz ham senga gapiradigan gapim yo'q" deydi. Shunda to'lga, "Mening esa senga aytadigan gaplarim ko'p" deydi. Lekin Jamila uni eshitishni xohlamaydi va uning oldidan ketib qoladi. To'lga, "Iltimos, Jamila, iltimos" degancha qolaveradi. U jahl otiga mingan edi. Singil uyqusida tayini bo'lmay, ko'chalarda o'tirib chiqqani uchun ko'zlari yumilib ketadi. U o'tirgan joyida uxlab qolay deydi. Barcha muskullari qaqshab og'riydi. Shu vaqt Ayla kirib kelayotganini bilgan Shingul o'rnidan sergaklik bilan turadi va hamma yerni tozalay boshlaydi. Shunda Ayla, "Ya Shingul, bu yerlarni tozalagan eding, nega yana tozalayapsan?" deydi. Shunda Shingul, "Ha, men kir bo'lib qoldi deb o'ylabman-da" deydi. "Yo'q, yo'q jonim, hamma yer toza" deydi. "Mayli, unda men borib yilamlarni tozalay qolay" deydi. "Yo'q, yilamlarni 2 kun oldin tozalading-ku" deydi Ayla. Odatda bu vaqtda uyga shoshar eding, qo'lingni oyog'ingga olib, "Nimadir bo'lyaptimi, ayt" deydi. "Menga qara, ayolning dardini ayol tushunadi. Ayta qol, uyingda biror muammo bormi?" deydi. Shunda Shingul, "Faqat mendan sababini so'ramang, lekin men uyga bora olmayman" deydi. "Axir, o'zingiz aytdingiz, ayolning dardini ayol tushunadi deb. Agar ruxsat bersangiz, bugun sizning uyingizda qolsam maylimmi?" deydi. Shingul juda ham ojiz va chorasiz edi. U yig'lab yuboradi. Boshqa borar yeri yo'q, ko'cha esa sovuq. Yana shu ahvolda hojatxonada tunashni xohlamaydi. Dars tugagach Omer Susenga, "Seni tashqarida kutaman" deydi. Ular birgalikda suratga olish ishlarini olib borishlari kerak. Omer chiqib ketgach, Susen kitoblarini hovliqqancha yig'ishtira boshlaydi. Shu vaqt Harik ortiga o'g'irilib, "Susen, ta'tilda qanday uy vazifalar berilishini bilasanmi?" deydi. Susen asabiylashgancha "Yo'q" dedi va qo'lidagi narsalar tushib ketadi. "Yo Allohim, faqatgina bu emas" dedi. U shoshgancha kitoblarni yig'ishtiradi. Harika uning oldiga boradi. "Susen, xotirjam bo'l, akam kutib turadi" deydi. "Sening atrofingda hech qanday raqibing yo'q. Ozgina undan o'zingni uzoqroq tut" dedi. "Hissiyotlaring bilinib qolyapti" dedi. "Susen, rostdanmi? Bilinyaptimi? Umer ham bilganmikin?" dedi. "Bilmadim, lekin men bildim. Dars payti o'zingga juft qilib uni tanlashlaring barchasi sezdirib qo'yapti" dedi. "Bunaqada uni yo'qotasan. Ozgina orqaga sur o'zingni, ozgina undan yiroqlash" dedi. "To'g'ri, Omer chiroyli, yoqimli yigit. Chunki bizning genlarimiz o'xshash" dedi u o'zini ham maqtab. "Xo'p, men yiroqlashdim deylik, lekin u yaqinlashmasa-chi?" dedi. Shunda Harika, "Sen shu yerda biroz kutib tur, men chiqaman-da undan hissiyotlarini so'rab ko'raman, xo'pmi?" deydi. Susen xursand bo'lib ketadi. "Rahmat Harika, sen haqiqatdan ham ajoyibsan, ajoyib" deydi. "Harika, bilaman, chunki mening ismim Harika" deydi. Hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, shu yerda ushbu videorolikimiz o'z nihoyasiga yetdi. Men yana kommentariyada faol bo'lganlarni e'lon qilib o'taman. Demak, Sherzod Qarshiyev, Shahrizoda, Rahmatullo Ergashev, Zamira Mirsodiyeva, B1 MUZB nomdinichki egasi Zumrad Xon, Nuriddin Turdimurodov, Shahlo Xolboyeva, Farida Azimova, Ala Ochilov, Barno Matyakubova, Adiba Boboxonova, Kuriya Rasulova, Alisher Uralov, Nuriddin Turdimurodovga alohida minnatdorchilik bildirib o'tmoqchiman. Bular xasta ekanlar, butun xalqimizdan shularni duo qilishlarini ham so'rab qolaman. Alloh dardlarga shifo bersin. Mafsuna Abduvoitova, Amir Jabbergenov, Saidey Boshxo'ja Mansurov, Kaldigul Abdukarimova, Zarina Sharopova, Temurxon Taliyati, Iqboljon Siddiqov, Madina Yusupova, Nurjahon O'ktamxo'jayeva, Islomjon 2007, Islom Yusupov, Shahzod To'ychiyev va barcha aytib o'tishga ulgurmagan obunachilarimga o'z minnatdorchiligimni bildirib o'tmoqchiman. Qo'llab-quvvatlaganingiz uchun sizdan minnatdorman. Like, kommentariya va obunada yanada faol bo'lasiz degan umiddamiz. Yana shuni ham aytib o'tmoqchimanki, ayrim insonlar menga siz boshqa kanallardan orqada qolib ketyapsiz degan gaplarni aytishyapti. Men uchun soni emas, balki sifati muhimroq. Tajriba almashish niyatida albatta boshqa kanallardagi Oila uchun serialni ham kuzatdim. Ammo kechirasizlar-ku, Oila uchun seriali avvalambor jiddiy serial. Bu yetim bolalarning qismati taqdirini yoritib bergan serialdir. Lekin ayrim kanallar uni komedik janrda tarjima qilib, hammaga havola etishyapti.
Bu ijodkorlarga, ayniqsa turk ijodkorlarining mehnatiga bo'lgan hurmatsizlik deb hisoblayman. Aktyor va aktrisalar tomonidan ishlatilmagan dialoglarga ayrim vohamizning shevalari, so'zlari ishlatilib qo'yilishi bu turk serialining nafasi va turk ijodkorlar tomonidan his ettirish uchun berilayotgan obrazni mutlaqo o'zgartirib yuboryapti degan fikrdaman. Xo'sh, sizning fikringiz qanday? O'z fikr mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldirasiz. Mening ham to'g'ri xatoim bor, yo'q emas. Ushbu xatolarimni ham albatta kommentariyada yozib qoldirsangiz, men barchasini inobatga olib, keyingi videolarimda ushbu xatoliklarga yo'l qo'ymagan bo'laman. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.